Yalpız qo'shishingiz ham mumkin. Ko'k choy, kompotlar ham tavsiya etiladi. İçimlikler salgina sovutilgan bo'lsa yanada yaxshi. Hazmi yengil taomlar, meyvalar, muzqaymoq va turli tuman sabzavotlar iste'mol qiling. Tog'li maskanlarda dam oling. Ko'chada ishlovchilar issiqdan qanday saqlanish kerak? Quruvchilar, hammollar, traktorchilar, avtoturargohlarda ishlovchilar va ko'chada kun bo'yi ishlovchilar nima qilish kerak? Ham ichish, ham yuvinish uchun yoningizda imkon qadar ko'proq suv zaxirasi bo'lsin. Texnik tanaffuslar qiling. Har 1 soat ishdan so'ng 10 daqiqa dam oling yoki 2 soatlik ishdan so'ng 15 daqiqa. Soyada turib ishlashga harakat qiling. Agar bu imkonsiz bo'lsa, vaqti-vaqti bilan soyalab turing. Agar ish joyingiz avtomobil kabinasi bo'lsa, uning oynasiga quyosh nuridan to'suvchi pardalar o'rnating. Bu usul mashina ichidagi haroratni 5-7 darajagacha pasaytiradi. Ofisdagilar issiqdan qanday saqlanishi kerak? Albatta, qulay sharoitda ishlash uchun eng oqilona yechim konditsioner o'rnatish. Hech bo'lmasa ventilyator bo'lsin. Barcha muhim ishlar va uchrashuvlarni hali quyosh tik kelmagan vaqt, kunning birinchi yarmiga rejalashtiring. Ish stolingizga suv to'latilgan idish joylashtiring. Bug'lanadigan suv ham havoni sovutadi. Oddiy pulverizator sotib oling va sovuq suv purkab atrofdagi havoni mo'tadillashtirib turing. Qo'llaringizni tez-tez yuving. Derazalarga jaluzi osing yoki issiqlik va yorug'likni qaytaruvchi maxsus folia bilan yoping. Xonani shamollatib turing. Agar shamollab qolishdan cho'chimasangiz, yelvizak hosil qiling. Xonadagi oddiy cho'g'lanma lampalarni yorug'lik diodli lampalarga almashtiring. Ertalabdan havo qizib ketadigan kunlarda ertaroq ishga yo'l olish kerakligini unutmang. Buning uchun yoningizda bir idishda sovuq suv va yelpig'ich bo'lsin. Ayniqsa jamoat transportida ular chinakam qutqaruvchi rolida bo'ladi.